Farzandlarımız kelajagimiz varislaridir. Ularning quvonchi, shodligi bizning baxtimiz. Ammo ba'zan ularning ko'ngliga qaraymiz deb biz kattalar bilib-bilmay katta xatolikka yo'l qo'yamiz. Navbatdagi lavhada so'z yuritiladigan ota ham o'ylab o'tirmay 12 yoshli o'g'liga avtomobil boshqarishga ruxsat bergan. Ammo bu ishi yaxshilikka olib bormasligini unga nisbatan chora ko'rilgachgina anglab yetdim. Qonunchilikda bunga tegishli tartibda jazo choralari bor. Shu kunlarda ijtimoiy tarmoqlar orqali Qoraqamish ko'chasi 8-A uy oldida voyaga yetmagan bolakay avtoulov boshqarganligi aks etgan video lavha tarqaldi. Holat Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan o'rganilib, quyidagilar aniqlandi. Mazkur harakatlarni Olmazor tumanida istiqomat qiluvchi voyaga yetmagan 2010-yilda tug'ilgan Muhammadali sodir etgan. O'g'lim shu yoshida mashina boshqaryapti deb xursand bo'lgan ota-onalar bu qarovsizlik oqibati haqida ham o'ylab ko'rishganmikan? U boshqaruv bo'lgan mashinada hech kimga zarar yetmaydi deb kim kafolat beradi? Ko'za kunda emas, kunida sinadi. Har narsaning o'z vaqti, soati bor. Balki yaxshi kelajak uchun farzandining o'qishi, tarbiyasi bilan shug'ullanish kerakdir. O'g'lim Adajonimni ko'rgani kelgan, farzandimadi, Adajonim kelganiga xursand bo'lganimdan endi o'zimiz ham yosh bo'lganmiz, odamlarga beribdi, haydiydi, yirdi, farzandim ham shunaqa deganiga bir anağa bo'lib, bolam meni qidirib keldi, bo'pti men bolam deb. Berdim shu holatda o'zim tasvirga oldim. Nimagaki bu bolamni anaqasi deb. Endi bu noto'g'ri ish ekan bildim. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 135-moddasi 2-qismi transport vositalarining boshqarish huquqi bo'lmagan shaxslarning shu vositalarni boshqarishi, xuddi shuningdek, boshqarish huquqi bo'lmagan shaxsga transport vositalarini boshqarishning topshirilishiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirildi. Shuningdek, Muhammadalining otasiga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 47-moddasi bolalarni tarbiyalash va ularga ta'lim berish borasidagi majburiyatlarni bajarmaslikka asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi.